Medallersiz o'tgan yana bir kun. Olimpiya o'yinlarining 6 kunida 5 nafar hamyurtimiz ishtirokidagi bahslar guvohiga aylandik. Ular akademik eshkak eshish Shahboz Xolmirzayev, Sobir Safaraliyev, dzyudo Muhammadkarim Xurramov, boks Bahodir Jalolov, Tursunoy Rahimova va Fanat Qahramonov. Endi esa ular qayd etgan natijalar bilan tanishing. Akademik eshkak eshish. Akademik eshkak eshuvchilarimiz Shahboz Xolmirzayev va Sobir Safaraliyev C finalda ishtirok etdi va 6 jamoa ichida 4-chi bo'lib marraga yetib keldi hamda musobaqa bilan xayrlashdi. Dzyudo 100 kg vazn toifasida kurashayotgan vakilimiz Muhammadkarim Xurramovga dastlabki bosqichda irlandiyalik Benjamin Fletcher raqiblik qildi. Bellashuvda vakilimiz vazariy bahosi evaziga bahs taqdirini o'z foydasiga hal etdi. Keyingi bosqichda Muhammadkarim yaponiyalik Aaron Wolf bilan to'qnash keldi va mag'lubiyatga uchrab olimpiada bilan xayrlashdi. Boks 51 kg vazn toifasida Tursunoy Rahimova va turkiyalik Busen Nas o'rtasidagi ajoyib bellashuv shohidiga aylandik. Dastlabki raundda g'alaba qozongan hamyurtimiz yakunda 3-2 hisobda imkoniyatni boy berdi. Ushbu mag'lubiyatdan so'ng Tursunoy Rahimova ham olimpiadani tark etdi. 75 kg vazn toifasida yurtimiz sharafini himoya qilayotgan Fanat Qahramonov qozog'istonlik Amanqul Abilxan bilan kuch sinashdi. Qahramonov ham ilk raundni o'z hisobiga yozdirib qo'yishiga qaramay, yakunda hakamlarning qaroriga ko'ra 5-0 hisobida qo'shni davlat vakiliga imkoniyatni boy berib qo'ydi. Qozog'istonlik sportchi yurishini davom ettiradigan bo'ldi. 91 kg vazn toifasidagi Bahodir Jalolov nimchorak finalda ozarbayjonlik Muhammad Abdullayev bilan jang o'tkazdi. Jalolov bahsda yaqqol ustunlik qildi 5-0. Vakilimiz chorak finalga yo'l oldi. Bahodir endi navbatdagi bosqichda hindistonlik Satush Kumarga qarshi bahs yuritadi. Shu bilan sportchilarimizning bugungi chiqishlari yakunlandi. 5 nafar vakilimizdan 4-tasi olimpiada bilan xayrlashdi. Bahodir Jalolov esa keyingi bosqichga yo'l oldi. Ertaga 30 iyul kuni 5 nafar o'zbekistonlik sportchi olimpiadada ishtirok etadi. Quyida ushbu sportchilar bilan tanishib olishingiz mumkin. Baba Usmon Boturov boks, Bekmurod Oltiboyev dzyudo, Rayxona Qodirova boks, Raksana Xudoyarova uch xatlab sakrash, Natalya Kritinina suzish. Ushbu sportchilarimizga ertangi bahslarda omad tilab qolamiz.